Roblox, lekin biza mana shu брат ni maktabidan qochib ketishimiz kerak bo'lar ekan. Men bilan birgalikda har doimgidek o'sha негр qop-qora sizlar so'ragan ukam. Zohirbek, qalaysan? Qalaysan, sizlar bilan man o'sha Zohirbek. Да, o'yinga kirsam, mana o'zi turibdi, o'zi zo'rg'a bezib turdim. Yana sizlar so'radinglar, o'shaning uchun Zohirbekni olib keldim. Короче, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Chunki o'sha 100 mingta bo'lishimizga borgan sari yaqinlashyapti. O'shaning uchun ham hozir o'zida pastga tushib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Okey. Biz bu yerda nima qilishimiz kerak? Ha. Qarang, obunachilarga mana shunaqa chiroyli skinlar kerakmi? Да, obunachilarga, конечно, bunaqa skinlar kerak. Atigi 25 ming so'mga mana shunaqa chiroyli kiyinsa bo'ladi. Ё-моё, 25 ming so'mga kiyinsanglar bo'ladi. U qayerda desanglar, kommentariyada mana Robux kanalimning ссылка si bo'ladi. Telegram kanaliga o'tib, Robux narxlarini ko'rib, bemalol sotib olsanglar bo'ladi. Va bu брат bizani quylayapti или hozir borsak usha, a, yo'q, ushamas ekan. Mana shu брат ga kommentariyada ism berib ketinglar, nima deb ism qo'ygan bo'lardinglar. Zohirbek? A, yur ketdi ukam, nima qilib yuribsan? Xo'p, biza pul yig'sak ham bo'lar ekan bu yoqda. Ну, pulga nima qilsak bo'ladi, hozircha bilmayman, lekin kelinglar, pul yig'ib ko'ramiz. Voy, voy! E, biz qochayotgandik-ku, qanaqa? E. Nima bo'ldi hozir? Bilmayman. No living class nob deyapti. A, voy, Zohirbek bizani qamab qo'ydi mana bu. E, chumo, och. Voy, voy, e, pastga tushib ketdim man. Zohirbek, pastga tushib ketdim. Zohirbek, tush. Ha, tushdingmi? Voy, bashara bilan yiqilibdi amma, buni qaranglar. Yo, pitssani olib bo'lmas ekan. Zohirbek, давай, ketdi onasini emsin. Bu yoqni, короче, obunachilar, oxirigacha borishimiz kerak. Iloji boricha kam o'lib qolishimiz kerak. Uy, вообще qattiq tushar ekan, u. Voy, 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 o'tishga успеть qilsak bo'ldi endi, Zohirbek. Хорош, men o'tib oldim. Kelasanmi yo'q? E, okey, pastga tushdik. Mana bitta pizzalar bor ekanda, и pizzalarda qayerqa yurishimizni anaqa qilib qo'yishibdi. Ko'rsatib qo'yishibdi obunachilar. Yaxshi, like bosish, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Biza tezroq 100 mingta bo'lishimiz kerak. 100 mingta bo'lishimga befarq qaramasdan, hozir o'zida pastga tushib obuna tugmachasini bosib qo'yinglar. Chunki biz 100 mingta bo'lsak, voy, pastga tushib ketdim. What the fuck? 100 mingta bo'lsak, YouTube knopkasini olamiz. Tasavvur qilasizlarmi? O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Nima? Ezvarding-ku. Man nima ishim bor? Man подписчик larim bilan gaplashyapman, san bilan emas, chumo. Zohirbek latta deb kommentariyaga yozib ketinglar. Zohirbek botmi, lattami? Chiqib o'shalardan bitta. Hammasi o'zi Zohirbek unaqa yomon gaplarga Zohirbek loyiqda. Bor yo'qol, sassiq kelma bu yoqga. Mana menga tekkan, banan, bananga chiqqinda jon beradi senga. Yo'q. Banan ustiga chiqqin. What the fuck, nima bu? Qoch! Qoch! Ey, yo'l bu yoqda. Yo'l bu yoqda, Zohirbek, mana oldimda yo'l. What the fuck? Ha, yetolmaysan menga, sassiq. Ke. Nima bo'pti, ukam? Pitsa yo'q senga, короче, tushunyapsan? Bo'ldi, obunachilar, amallab qochib ketdik. Zohirbek, kelyapsanmi? Yur, sassiqcha. Ketdik. Zohirbek sassiqcha deb kommentariyaga yozinglar. A, yo'l bu yoqda ekan. Okay, let's go, my brother. Yo'q, O, mapda pul bor ekan yana. Nechta pul bo'ldi menda общий? 85 ta, obunachilar, yaxshi. Voy. Voy, bular yopilar ekan-ku. O, sakrab o'tib ketamiz, a. E, qoravoy, yur. E, mana buni ichish kerakmi? Man ichsam bo'ladi, lekin pulim bor. Ayo, mayli, shart emas bizaga. Boshqa narsa olarmiz, obunachilar. Okay. San nima chalg'ityapsan mani, tushib ketib, Zohirbek? Qorbobo shapkasi nima qilasan, yangi yil tugab bo'lgan-ku уже. Уже dekabr ham o'tib ketgan bo'lsa, nima kerak bor Qorbobon shapkasini? Yo, boshqasiga puling yetmadimi? Puling yetmadimi boshqasiga? Mani kiyimim bunaqa chiroyli kiyim yo'q, obunachilar. Kimni kiyimi chiroyli? Kommentariyaga yozinglar. Manikimi, ukamnikimi? Bu yoqda nima bor, Zohirbek? Yo'l bu yoqda emasmi? A, vo, a, tugma yo'qda ekan, obunachilar. Ha, okey. Siz, Zohirbek, крыса sini aytib qo'ysang bo'lmaydimi, akajon? Tugma bu tomonda edi. Kelib bosib ketmaysizmi deb. A, bo'ldi endi kech. Och! Zohirbek, botsan boru, san deb tushib ket. Kutib tur, kutib tur, ukam. Ukajonim, kutib tur, yetib oling. Jannatim ukam, yur, bu yoqda-ku yo'l. Yur, ketdi. Shiu, Alo, bu yoqdami? Nima bor bu yerda? 4099 Robux ekan. Men sizni oshib ketdim. Bo'ldi. Voy, iflos, obunachilar. Крыса ligini ko'ryapsizlarmi mana buni? Ё-моё. Qatta, qatta? A, bo'ldi. Aytganimdek, kommentariyaga ism qo'yib ketdinglar. Mana shu брат ga tez qo'yilar ekan bu. Qochish kerak. Eshik topdingmi? Eshik qaysi tomonda? A, men topdim. Men seni oldin topdim зато. Voy, yetib olay deyapti, obunachilar. Kommentariyada nima ism berasizlar, yozib ketinglar tez. Voy, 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 eshik yopilar, cho'chib ketdim eshik yopilganiga borib. Короче, like или obuna esdan chiqmasin. Biza tezroq 100 mingta bo'lishimiz kerak. Tasavvur qilasizlarmi? Biz почти 56 mingta bo'ldik. Obuna bo'lib qo'ysanglar, tezroq 100 mingta bo'lardik, obunachilar. O'shaning uchun iltimos, pastga tushib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. И Zohirbekning kanali ham bor, o'tib tezroq подписчик ini 100 mingta qilib tashlanglar ukamni ham. Okey. Ha. E, пошёл, san kutmayman san крыса ni. San крыса lik qilib yana mandan oshib ketishga harakat qilasan, nimadirlar qilib. Voy, voy! San San крыса ni deb bo'ldi. Bu yoqqa kelgansan, hozir yetib olaydi, Zohirbek. Qayerdasan? Bot. Bot. Zohirbek. Qo'l. Voy, bir-birini itarib yuborsa bo'larkan, mana крыса itarib yubordi mani, sassiq. Ey, tiqilma yo'lga, lo'li. Yo, onasini emsin bu крыса larni, qaranglar, yo'lga tiqilib, yo'l bermasligini menga. Voy, sassiq, qoch. Endi men yo'l bermayman bunga. Bor, tush pastga. Zohirbekga yo'l bermaymiz, qaranglar, obunachilar. Zohirbekjon, ke, ukamchiq. Sanga hech narsa qilayotganim yo'q, ukam. A, o, yo'l bu yoq. Tiqilmalaringni, o'tolmayapti o'zi. Voy! Zohirbek, мужик bo'lish kerak, ukam, sani deb o'tolmayapman men, qaragin. Voy, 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 ozgina опасный obunachilar, birinchi лицо dan boru. O, ё-моё. Короче, o'sha aytganimdek, mana bunaqa skinlar sotmoqchi bo'lsanglar, o'yininglarga nimadir olmoqchi bo'lsanglar, bemalol Bucks Robuxdan sotib olsanglar bo'ladi. Arzon, ishonchli va 1 minutga qolmay Robuxinglarni tashlab beraman. Uning uchun просто akkauntinglarni login parollarini tashlab qo'yasizlar. Men akkauntinglarga kirib olib beraman, bo'ldi, to'lov qilganinglardan keyin. O'tinglar, narxlari arzon, yozib qo'ygan bo'ladi Telegramga. Bemalol sotib olsanglar bo'ladi. Okay, sakrab o'tib oldik. Ukam, baqirmagin, tug'yapsanmi? What the fuck? O'zi bo'ladigan bola boshidan ma'lum deydi Zohirbek. Chichqoq bolaligi boshidan ma'lum-da. Buni buzib yuborsang nima bo'ladi, bilasan? Yo'q. Ani qizilni buzginda nima bo'lishini bilasan. E, boshdan boshlar ekan. Maxluq ham chiqadi. Yo'l qayerda? A, men yo'l topdim. Хорош, obunachilar, yo'l topdik. Like bosib qo'yinglar endi yo'l topgan. Poyga? Qoch, tush ustimdan, sassiq. Ustoz bilan poyga o'ynayapman, прикинь. E, ustozmi bu? Да, ustoz ekan. Qoch, maraz, sandan o'tib ketaman. E, men bilan teng yuguryapti-ku bu крыса. O'tib ketish kerak, obunachilar, tezroq bundan. Qoch, xalaqit beryapsan, sassiq. Yo'li to'syapti. O, хорош. Почти o'tdik. Почти finish, finish. Хорош, obunachilar. Ustozdan birinchi yetib bordik. Like bosib obuna bo'lib qo'ymasanglar bo'lmaydi endi. Biza tezroq 100 mingta bo'lishimiz kerak. Birinchi hozirgi kichkina maqsadchamizdan bittasi bu 60 mingta bo'lish. 60 mingta bo'lish uchun kommentariyada 60 mingta bo'ling deb yozib qoldiringlar va obuna bo'lib qo'yinglar. Zohirbek, voy, sassiq kelyapti, ko'rib pastda уже. Mana pulni olamiz. Bizda уже 210 pul bor, Zohirbek, tasavvur qilsam kam 200. Tiqilmay, sassiq. Qoch. Mani avtobusim bu. Yo'qol. San havoda qanaqa uchib yuribsan, крыса? Siz havoda uchib yuribsiz. Yo, men vagondaman. Yo, voy, voy, cho'kib ketdim o'zi. Voy. What the fuck? Nima balo bo'ldi bu? Ё-моё, uchyaptimi? Uchar kemami? Voy, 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 sindi. Qoch, крыса, men o'taman birinchi, yo'qol. Yo'qolmasang qochiraman hozir. Yo'qol, tilla, men birinchi o'taman. Yo'qol, marras. Yo'qol, tiqilma yo'lga. Battar. Voy, voy, men ham tushib ketdim. What the fuck? Endi qayerga borish kerak? Nima? Qanaqa o'yin bu? Chuqurga. Aa, bo'ldi. Sizlar maktabda o'ynaganmisizlar yo'qmi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Biz maza qilib o'ynardik maktabda bu o'yinni. Короче, bulardan tez o'tirib olish kerak. O'tir. Хорош, o'tirib oldik, obunachilar. Bo'ldi, o'yin uchun mana bu sassiqcha yutqizdi. Короче, biza birinchi bo'lib o'tirib olishimiz kerak. Ikkita stol qoldi, obunachilar, bularni yutishimiz kerak. Boshidan boshlanadi bo'lmasa. O'ynaganlar bormi yo'qmi, kommentariyaga yozinglar, biz maktabda o'ynaganmiz. Voy, yugur, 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 tez. Хорош, sekund qolganda o'tirishga ulgurdik. Sekund qolganda, obunachilar, like bosib qo'yinglar. Qaranglar. Mashina yutsam, hozir mana yashil yutsam, obuna bo'lib qo'yasizlar, срочно. Xo'p, давай. Давай. Tezroq. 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 O, хорош, tez, tez. Yutdik, obunachilar. Yaxshi, endi obuna bo'lib qo'yinglar. Tez pastga tushinglar va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Let's go. Yutdik, obunachilar, хорош. Cho'chib ketgandim, yutqizaman deb o'yladim, lekin yutdik. O, mana bu pul bor ekan. Pul olib qo'yish kerak. Может, kerak bo'lib qolar, nimadirlar olarmiz pulga. To'g'rimi, Zohirbek? Sassiqcha, bu yoqqa qayerga ketyapsan? O, mana buni olib ko'raylik, bitta проба qilib, obunachilar. Pul bor, onasi emsi, puldan ko'p yo'q-u. Bu nima qiladi endi? A? Man nimadir olib oldim, nimaga kerak? Buni qayerga qo'yish kerak o'zi? O, tepaga chiqarkanmiz, tepadagini ko'rmay qolibman. Ё-моё. Man ichki 75 ga nimadir oldimda, lekin foydasi bo'lmadi menga. Mana pulni olib qo'yamiz. Yo'q, 75 pulga, mana bitta pul yig'sang bo'ladi. Latta tushib ketdingmi? Bot. Bot. Zohirbek bot deb kommentariyaga yozinglar. Пошёл, kerak bo'lsa o'zing. O, Zohirbek, pul bekorga kerak emas ekan, urishimiz kerak ekan. Qarang, Zohirbek, tushiraveramiz. San nimaga tushmayapsan? Zohirbekka nima ta'sir qilmayapti? Mana bitta ano bor. Sotib olish kerak. Battar bo'l, latta. Xo'p, obunachilar, уже ishgal qilar ekanmiz. Короче, like или obuna esdan chiqmasa, Kommentariyadagi Telegram kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Robuxlar sotamiz yoqda. Bemalol Robux olsanglar bo'ladi. Mana bunaqa chiroyli skinlarni. San уже yig'ib keldingmi, Krisa? Bo'ldi, obunachilar, biz ishkalni boshladik. Хорош, ochib boshlaymiz. Ustoz qanaqadir texnika bir bola yasab olgan ekan, robot yasab olgan ekan. Oy, pitsa otyapti boshida. O'qituvchi pitsani yaxshi ko'radimi deyman. Rosa pitsa otyapti bizaga. Короче, давай, давай, tez tez ot. Ustoz, ey, kartoshka burun mazangizni qochirib tashlayman. Unaqa asabga tegurmang. O'sha aytganimdek, kommentariyaga ism berib ketasizlar. Menda ism уже paydo bo'ldi. Kartoshka burun deb chaqiraman bu ustozni. Kartoshka burunsan san, короче, tushunyapsanmi? U ustoz, kartoshka burunsan san. Mazzalaringni qochirib tashlayman, tushunyapsanmi, ustoz? Yo, oldiga yana nimadir qo'shilibdi. Bu pul turar ekan просто. Voy, mana bunaqa narsa ham bor ekan, Zohirbek. Qara. Ha, sanamayapsan-ku, Krisa. O, Zohirbekka otamiz. Zohirbekka nima ta'sir qilmayapti? What the hell, bro? Yo'l qayerda? Yo'l qayerda? Anaqa qaniydi? Mana, всё. Yo'l qani? Mana bu tomonmi yo'l? Mana bu garaj och. Yuray, yo'l bu yoqda, jinni. Ha, Zohirbek jinni bot deb kommentariyaga yozib qoldiringlar. Mana buni bosar ekanmiz. Yo 100 talik shunaqa deb yozinglar, 1000 ta kommentariy yig'sa, Zohirbek rostdan bot bo'ladi. Men boshqaraman, uka, ukam, o'tir avtobusimga. Ketdi. Chiq avtobusimga. Bo'ldi, ketdi ukam. Avtobusing chekkaga suray. Xalaqit beryapti menga. Maniki. Ya u avtobusingga uray. O'tirdingmi avtobusimga? Bo'ldi, ukam, xalaqit bermasdan jim o'tir avtobusimda. Yep. Voy, chiq, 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 ke. Bu tezlash. Chiq. Bu yoqqa ke. O'tir avtobusga. Eshigim ochiq, chiq. Ha, boshqa tushib qolmagin, ukam. Boshqa to'xtamayman. Yag'i ochib o'tiraversa, orqaroqga o'tirib olgin, bo'ldi. Jim, qiq. Bo'ldi, ukam, sakra avtobusdan. Yetib keldik. Let's go, obunachilar, mana bu yerga chiqish kerak ekan. Hatto batut bor ekan. Batutda sakrab ko'ramizmi, Zohirbek? Yurchi? Yur, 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 orqaga qayt, batutda sakrab ko'ramiz. Ay, yo'q, ey, mana bu yerda sakrasang bo'ladi-ku. U yoqdan yetib bora olmaysan, u yoqdan sakrab. Qani? Voy! Вообще balanga sakrar ekan. Vo, bundan vo! Zohirbek osmonga uchirib yubordi mani. Yo! Ё-моё, kosmosga chiqib ketdim, Zohirbek. Voy! Voy, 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 ustiga, ustiga. Voy, daraxt ustidaman man. Voy, obunachilar. Хорош, уже. Voy, namchi kichkinaman. Уже qaranglar, biza finalga kirdik va, obunachilar, o'yinni yutdik biza. Xo'p, ko'rib turganinglardek, kichkinagina odamman. Mana bitta skinim turibdi, skinimdan nima kiyim yo'q, bilmayman. Короче, agarda video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosinglar, kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Yana shunaqa video chiqishi uchun kommentariyaga "Yana shunaqa video ukangiz bilan chiqsin" deb yozib qoldiringlar. To'g'rimi, Zohirbek? E? San qanaqa kattasan, man kichkinaman? Umri qaranglar. Ё-моё! Voy. Voy. Qanaqa qilib? A, bo'ldi. A, topdim, bo'ldi. Mana ukam gigantozavrman. Короче, chao kakao, video tugadi.